Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alayna va ibadalloh solihin. Assalomu alaykum aziz zamondoshlar. Mana shu Xudo xolasa zamonimiz tinch, xotirjam. Inshaalloh shundan kelib chiqib mana diniy mavzularda har xil chegarasiz Xudo xolasa mana shu mavzular ham so'zlar ham ko'payib qoldi. Shu nuqtai nazardan chiqib men ham o'zimni kichik bir xulosamni sizlarga bayon aylasam. Bir vaqtlarida 95-94 yillarda azizlarimiz piri azizlarimiz Molla Soqi rahmatullohi alayhi dargohiga endi hech kim murid bo'lib kelgan davrlarimda kishi o'tirib menga aytdilarda, o'g'lim yaqinda Xudo xolasa nasib qilsa samoda sitorai nabuvat ko'rinadi. Undan keyin bilasanmi qanaqa nimalar holatlar yuz beradi. Xudo xolasa nasib qilsa mana diniy nimamiz rivojlanadi, insonlar tushunchasi kengayadi. Lekin qarama qarshi ekanu o'g'lim shu bir tomoni bor, salbiy tomoni shu to'g'risida diniy tushunchalarga masalan har xil fikr bildiradigan insonlar ham ko'payib qoladi deb kichik bir bashorat bilan aytgandilar. Mana Xudo xolasa shuni nima shohidi bo'lib turibman. Shu nuqtai nazarda men o'zim fikrimni bildirsam, azizlar, Qur'oni Karimda Alloh marhamat qilgan Favailul Bismillahirrohmanirrohim Favailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun oyati bor. Bu nimaga dalolat? Favailul, ya'ni nadomat, qarg'ishlar bo'lsin, la'natlar bo'lsin kimga? An keltiriladi. An salatihim. Salatga taalluqli, masalan, salat ya'ni ibodat. Ana shu tavba ro'za ham, haj ham, boshqasi ham, keyin namoz o'qish ham, olimlar ham, ulamolar ham hammasi taalluqli doirasida keng ma'noda tushunsa. Solatihim sahun, ya'ni o'shani holati o'ziday emas, ya'ni bo'rttirib gapiradigan, har xil gapiradiganlarga nadomat, qarg'ishlar bo'lsin, noto'g'ri yetkazadiganlarga degan oyat bilan mana boshlayapman. Shu holat yuzasidan shu aynan shu hozirgi gapiradigan mavzumga taalluqli bo'lgani uchun. Azizlar, hamma narsani ham gapirsak ham bu gapirilmaydigan, chegara bo'lmaydigan holat bo'lib qoldi. Shuning uchun ham oddiy bir endi ibodatga kirib kelgan insonlar ham, olim ulamolarda ham haddan tashqari endi chegaradan chiqib ketish bo'lib qoldi. Kimda bo'lsa shu mavzu bo'ladigan bo'ldi. Shu sababi qator bir tartib bilan tushuntirishga, o'zi fikrimni bildirishga, bayon aylashga masalan ijozat bersalaring. Alloh taolo mana aytaylik 4 ta muqaddas kitoblarini bizlarga insoniyatga nozil qildi. Avvalom Zabur, Tavrot, Injil, Qur'oni Karim. Endi bilamizki, qatori tushuntirib kelyapman. Bu 3 ta kitob oldingi Qur'ondan bu qavmlarga kelyapti. Ya'ni masalan O'zbekiston, Tojikiston, Qozog'iston deydigan bo'ladigan bo'lsak, alohida o'zini bir konstitutsiyasi, o'zini yo'l yo'rig'i bo'ladigan bo'lsa, aynan shu davlat o'sha qavmga qaratilgan kitoblar bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga kelgan kitoblar butun 18 ming olamga, nafaqatgina insonlarga, maxluq mavjudot, hamma narsa, malaik farishtalarga kelgan oxirgi kitob bo'ladi. Va shu kitobda Alloh bayon qilyaptiki, Hazrati Baqara surasida Bismillahirrohmanirrohim. Alif lam mim zalikal kitabu, bu kitob ya'ni la royba fihi lil muttaqin. Ya'ni mana bu kitob aynan boshqa kitob nimalarda bermaganlar. Shu nimani lazim marhamatni qaytarmaganlar ilk qaytaryaptilar. Bu kitob sizlarga yashashga dastur. Ya'ni yashashga sizlarga yo'lnoma qanaqa mana shu man dunyoni yaratgandan to oxiratimga sizlar bilan bir oxiratda uchrashguncha, boshqa qilguncha bir dastur.
to'g'ri. Sizlarga mana shu agar e'tibor berib, nima qiladigan bo'lsalaring to'g'ri yo'lga soladi, to'g'ri yo'lga boshqaradi degan ilova bilan beryapti.